Azad Nazar mikrofon aldı Sarvar Osman. Bugün Fransa'dan siyasetşünas Kemalıddin Rabbimiz Kemal'dan selamun aleyküm. Assalamu alaikum. 12. May günü yaplaşıp durup siz bilen ertege 13. May ve Andijan vakiyelerge 15 yıl toladı. Toldu desek ham boladı. Bu hakta ham elbette yaplaşarmız. O şey vakiyelerge bu yan münasebetiz özgardı mı yok mu? Bahalarız 15 yıl aldım birgen bahalarız özgardı mı yok mu? Bunu hem yaplaşarmız. Lekin evvelce şu Fransa'dan ekenliğinizden faydalanıp bütün insaniyatını, bütün yer şehrini kızıktırıyorken mesela o şey koronavirüs bilen bağlı saval, umutlar kele başladı, Avrupa'dan kele başladı umutlar, bana keçeden başlayıp, 11. Mayıs'tan başlayıp, vaziyet biraz yumuşayarken de, her halde 11. Mayıs'tan başlayıp, o şey karantin çağrıları, karantin çekilavları biraz yumuşatıla Yumuşatıldı. başladı. Siz yaşap duruyorsun Fransa'da ahval kandayı. Fransa'da ham keçeden başlap karantin vaziyeti yumuşatıldı. Yani maktablarga kısman kayıtış, maktab başçalarga kısman kayıtışka ruhsat berildi. Onda ham başlangıç sınıflarga kayıtışka ruhsat berildi. Endi meni tushunganim bu sağlıkını saklaş bilen bağlı bo'lgan vaziyat o'zgarayotgani yo'q. Virus mutasiya bo'lib uning ta'siri pasayotgani yo'q. Asosiy sabab bu iqtisodiy omillar. Ya'ni Fransiya bo'lsin, boshqa davlatlar bo'lsin, karantinni yumshatishga bo'layotgan ehtiyoj asosan iqtisodiy ehtiyoj, ya'ni ijtimoiy faollik va iqtisodiy faollik orqali o'sha milliy boylik yaratishni qaytadan yo'lga qo'yish. Lekin umuman xavfsizlik choralari bu bekor bo'lgani yo'q. Masalan, kechadan boshlab barcha bolalar maktabga qaytgani yo'q. Faqatgina boshlang'ich sinf bolalari, unda ham ota-onasiga zarurat juda ham yuqori bo'lsa, agarki ota-onasi ishlaydigan bo'lsa, butun bir sinfdan taxminan 3dan 1 faqatgina bolalar, ya'ni 3dan 1 bolalar maktabga borishi mumkin. Haftada 2 kun 3 soatdan. Ya'ni bu o'qish yo'q degani aslida maktabda. Ya'ni mana shunday murakkab bir ahvolda iqtisodiy faollikni o'ylab, iqtisodiy o'sha vaziyatni o'ylab davlatlar karantinni yumshata boshladi. Statistika qanday? Statistika Fransiya bo'yicha. Statistika Fransiya bo'yicha ham statistika jiddiyligicha qolayapti. Fransiya Yevropa Ittifoqidagi birinchi to'rttalikka kiradigan davlat, ya'ni birinchi uchtalikka deyishimiz ham mumkin. Bu kasallikka chalinganlar va o'layotganlarning umumiy soni bo'yicha. Demak, eng katta bu murakkab vaziyat bu bilamiz bu Italiyada. Ondan keyin mana kasallikka chalinganlar soni bo'yicha Buyuk Britaniya ham ancha ilg'orlab ketdi. Fransiyada ham xuddi shunday. Ya'ni o'rtacha kuniga 400-500 odam o'lishda davom etyapti har kuni. Bu Fransiyada. O'zi aslida ikkinchi o'ringa bugun Rossiya chiqdi. Aha, Amerika to'g'ri. Qo'shma Shtatlaridan keyin Rossiya ikkinchi o'ringa chiqdi. Rossiyada kuniga kamida 10 ming kishi virusga Shunday. chalingani aniqlanyapti. Ha, men Va G'arbiy siz Yevropa qidiki, davlatlari ichida aytgandim. siz aytayotgan narsa o'sha iqtisodiyotni saqlab qolish uchun qilinyapti yumshatish choralari deganingiz. Rossiyaga nisbatan ham ishlatsa bo'ladi, chunki mana Vladimir Putin kecha o'sha cheklovlarni yumshatish to'g'risida gapirdi, lekin ayni paytda Moskvani o'zida kechadan boshlab niqob taqish, qo'lqop taqish mutlaqo Majburiy. bir majburiy qilib qo'yildi. Keling, In... oddiy odamlar darajasiga tushiraylik masalani. Qanchalik fransuzlar o'sha cheklov talablariga bo'ysunyapti. Endi aksariyat aholi bo'ysunyapti. Endi bu yerdagi bu har kuni bir qancha brifinglar, matbuot anjumanlari o'tkazilyapti. Bu Fransiya hukumati sog'liqni saqlash va eng katta ekspertlar tomonidan. Xulosa bitta. Xulosa shundan iboratki, bu kasallik vaksina topilmagunicha to'xtamaydi. Bu degani vaksina kelasi yilning o'rtasigacha topilmasligi aniq. Demak, bu pandemiya kelasi yilning 21. yilning o'rtalarigacha davom etish ehtimoli nihoyatda yuqori. Agar ungacha topiladigan bo'lsa va butun bir insoniyatga yetarli darajada o'sha vaksina ishlab chiqariladigan bo'lsa, global vaziyat o'zgarishi mumkin. Endi Fransuz Ha, bu aniq narsa, bu ekspertlarni hozircha jiddiy yakuniy xulosasi. Ya'ni kelasi yilning o'rtalarigacha davom etish ehtimoli nihoyatda yuqori.
o'sha cheklovlar yumshatilishi doirasida masalan katta magazinlar, supermarketlar ochildimi? Supermarketler yapılganı yok idi şu paytgacha. Oziq Ha. ovqat bilan bog'liq bo'lgan magazinler birortasi yopilganı yok idi. Bütün bir Fransiya bo'yicha. Hatta en kattaları Faqatgina ham. en kattalari ham mutlaq yopilgani yok. Mutlaq. Faqat kiyim kechak Chexiyada yopilgan va shunga ruxsat berildi endi kechadan boshlab. Yok yok bizde oziq ovqat magazinlarini birortasi bir kun yopilgani yok. Fakat yine ularda kirişte başıda, işte karantin başlanganında xavfsizlik çaraları için aytaylik, magazin içine 100 adam kirgen bosa, bitti adam çıkandan keyin başka adam bitti adamını kiritiş mekanizm cari kılındı. O malum bir müddetten ki alıp taşlandı. Şimdi Fransiya zihniyeti, siyasi zihniyeti nihayette liberal değişimiz mümkün. Cemiyette ciddi narazılıklarını uzun kuzum bilen kurdum. O işte magazinlerini aldığı borganda adamlar o işte nazarat tizimini kurganlık için adamlarda itiraz payda buldum. Ve o şehirdeki tertip intizam, yani nazaratını emelge aşırı uç şahslar, o işte pandemiyenin yukması için, o işte maske takva gelen, bitti kırgızı bitti çıkar etken adamlarda itiraz payda buganda ular etki, İltimos e'tirozingizni parlamentimizga, prezidentga ayting. Biz faqat ijrochimiz degan narsalarni juda ham ko'p ko'rdik. Ya'ni jamiyatda skeptisizm, liberal davlatlarda, liberal jamiyatlarda skeptisizm, hokimiyatga nisbatan va har qanday siyosiy tadbirga nisbatan ishonchsizlik ruhiyati bir tomondan bu demokratiyaning yoki liberalizmning katta bir talablardan bittasi deyishimiz mumkin. Bu Fransiyada kuzatildi. Lekin umuman olganda aholi bu tartib-qoidalarga rioya qilyapti, chunki yani bunda katta masalalarda manipulyatsiya qilish, aholini aytaylik aldash imkonsiz. Chunki bu yerda kollektiv ekspertlarning xulosasi turibdi. Bilamizki, bu ayniqsa Markaziy Osiyo xalqlarini shuurida G'arbiy Yevropa, xususan siz yashab turgan Fransiyalar rivojlangan davlat va tan olingan narsa bu kuchli davlat, lekin shunga qaramasdan mana Fransiyada, Italiyada, Ispaniyada, Angliyada kasallikka chalinish darajasi nihoyatda katta, nihoyatda baland daraja. Nima bilan izohlanyapti shu narsa? Bu meditsinani zaifligidanmi yoki statistikani mukammalligidanmi, nimadan? Yo'q, bu bilasizmi, bu haqiqatda bu virus bilan bog'liq bo'lgan nihoyatda ko'p va juda ham qiziq bo'lgan katta savollar turibdi. Gigiyena juda ham past bo'lgan, aholisi juda ham katta bo'lgan Hindistonda vaziyat u qadar bir murakkab emas. Masalan, yoki Pokistonda, yoki bir boshqa davlatlarda. Yoki pandemiya hozircha Afrikani jiddiy tengani yo'q masalan-da. Ya'ni o'ziga to'q bo'lgan, meditsinasi nihoyatda rivojlangan davlatlarda, mana shu, mana Amerika Qo'shma Shtatlari, Italiya, Ispaniya, Fransiyada vaziyat o'ta murakkab, yoki o'sha Angliyada ham. Lekin qo'shnisi bo'lgan va iqtisodiy jihatdan kardinal farq qilmaydigan Germaniyadagi vaziyat 8-10 barobar yumshoq vaziyat. Bunga olimlar javob bera olmaydi hozircha. Va taxminlar borki, bu virusning qandaydir bir genlarga ta'sir qilish potensiali bor degan taxminlar bor, lekin olimlar uzr kesil javob bermayapti. Bu birinchisi. Ikkinchisi, olimlar aytayaptiki, yo'q, hali xulosa qilishga juda ham erta. Afrikaga ham, Hindiston, Pokistonga ham, boshqa davlatlarga ham hali ta'sirini o'sha pandemiya tugagan paytda aytish kerak. Hali juda ham erta, ularga kech borishi mumkin. Ta'siri juda ham vaziyati og'ir bo'lishi mumkin degan xulosalarni aytadi. Mana bir asr oldin, Yevropa orasida bir asr oldin ispan vabosidan eng katta aziyat chekkan davlat bu Hindiston. Ya'ni o'sha paytda taxminan 50-100 million odam o'lgan deb taxmin qilinadi, aniq statistika mavjud emas. Undan eng katta o'sha talofat bergan, eng ko'p aholi o'lgan davlat bu Hindiston. Endi hozir bu g'arb o'ziga to'q bo'lgan g'arb davlatlarida boshlanyapti mana shunday ta'siri. Lekin ta'sirlari aytganimdek, kamida bir yil davom etish ehtimoli yuqori. Yo, balki o'sha hisobga olish mexanizmida qandaydir bir noqislik bordir. Endi bilasizmi, qarang. Buzib turgan. Yo'q, statistika. Endi yo'q. Men o'ylaymanki, yo, bu Hindiston, Pokiston u masshtabli katta bir ko'lamdagi o'lim holatlari, kasallik holati bo'lsa, hech bir davlat yashira olmaydi, yashirishdan manfaatdor bo'lmaydi. Hindiston bilamiz, baribir anchagina demokratik davlat. To'g'ri, meditsinasi zaifdir, lekin demokratik davlat. U yerda har qalay pluralizm bor, siyosiy partiyalar o'rtasidagi raqobat juda ham kuchli. Va ya'niki bitta hukumat, markazlashgan hukumat butun bir raqamlarni monopol shaklda nazorat qila olmaydi Hindistonda yoki boshqa bir demokratik davlatlar bor.
Osiyo Tinch okeani havzasidagi boshqa davlatlarda ham. Lekin ularda vaziyat nisbatan hozircha yumshoq. Lekin Yevropani o'zida mana Germaniyadagi vaziyat bilan Fransiyadagi vaziyat jiddiy farq qiladi. 4-5 barobar farq qiladi o'sha o'lim sonini olib qaraydigan bo'lsak. Demak, bu yerda boshqa bir omillar bor-da qandaydir. Belki meditsinanın pulli ekanligi bilan bog'liqdir. Masalan, Endi masalan siz Xudo ko'rsatmasin, siz o'sha virusga chalinib qolsangiz, Ha, pul menda endi bu to'laysizmi? qarang. Yo'q, men pul to'lamayman. Menda birinchidan strahovka bor va umuman Fransiya sotsial demokratik davlat sifatida mana Yevropa ittifoqidagi aksariyat davlatlar bu sotsial demokratik davlatlar. Ya'ni biz bu jihatdan Amerikadan jiddiy farq qilamiz. Amerikadan Angliya ham katta farq qiladi. Chunki Angliyada ham strahovka juda ham yaxshi yo'lga qo'yilgan. Amerikada unday emas. Bu Tibbiy Amerikaning sug'urta. Tibbiy muammosi. sug'urtani Ya'ni aytyapti. tibbiy sug'urta bu yerda majburiy Fransiyada. Agarki odam o'zi to'lay olmasa, uni davlat ko'taradi. Odam oyligiga qarab, masalan, o'zi ko'targanda ham katta pul to'lamaydi. Ya'ni aynan shifoxonaga yotish va inson o'sha tibbiy xavfsizlik uchun zarur bo'lgan har qanday yordamni cheklanmagan miqdorda inson ola oladi Fransiyada. Hattoki uni siyosiy maqomi, o'sha qochqin maqomi bo'lmasa ham, birorta hujjati bo'lmasa ham, unga yordam beriladi Fransiyada. Yani bayağıdan beri iki marta Germanya bilan kıyasladınız Fransa'nı ve başka gaz Aha. davletlerini. Germanya'da vaziyeti yaxşı dediniz. Belki o umuman bilemiz ki Germanya'nın tibbiyatı ota rivojlangan. Belki şu bilan bağlıktır. Fransuzlar şu kadar Kısmen arkada kop ketken mi? ya o kadar o kadar hop etken deyip oylamıyorum. Şimdi bir 6-8 beraber yurda ölüm faizleri kam. Germanya'da kuzatıp oraman. Fransiyada yoki Italiya yoki mana Ispaniyada bu davlatlarda endi masalan Italiyada tartibsizlik anchagina boshida ko'zga ko'rindi, aholi unga karantinga rioya qilmadi. Hop, lekin Fransiyada unday emas, Ispaniyada unday emas. Bu davlatlarda har qalay tibbiyot ancha yaxshi yo'lga qo'yilgan va hokimiyat bilan jamiyat o'rtasidagi muvofiqlashuv yuqori deyishimiz mumkin. Endi haqiqatda tartib intizom Germaniyada yuqoriroq bo'lsa kerak. Lekin tibbiyot tizimi u qadar kardinal bir necha barobar farq qiladi deb o'ylamayman. Xo'p, keling endi O'zbekistondagi voqealarga o'taylik. Kechagi Ozod Nazarda ham gaplashdik, O'zbekiston va Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi masalasi. Aha. Qonunchilarni ortidan Senat ham ma'qulladi. Kuzatuvchi maqomida O'zbekiston Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga kirishini. Kuzatuvchi maqomini. Va keyingi qadamlar qanday bo'ladi deb o'ylaysiz? Endi bilasizmi, bu yerda umuman Markaziy Osiyoda va postsovet hududida mutlaq sifat jihatidan yangi geosiyosiy muhit shakllanyapti. Bu nafaqat Markaziy Osiyoda, balkim butun dunyoda. Obama davridan Amerika Qo'shma Shtatlari bilan Xitoy o'rtasidagi munosabatlarni qayta ko'rib chiqish, reviziya qilish boshlandi. Obamaning asosiy doktrinasi bu Xitoy bilan iqtisodiy aloqalarni uzish va Xitoyga ko'chib ketgan Amerika sanoatini Amerikaga qaytarish bo'ldi. Va bu Tramp kelgandan keyin bu bir necha barobar shiddatli bir ko'lamda davom etyapti. Va bu faqatgina o'sha umuman Amerika va Xitoy o'rtasida savdo iqtisodiy urushi bo'lyapti. Va mana shu fonda mana Qrim voqeasidan keyin, Qrimni anneksiya qilinishidan keyin anchagina arazlab turgan Rossiya bilan Xitoy o'rtasida bugun juda ham kuchli ittifoq paydo bo'ldi deyishimiz mumkin. Buni Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqqa to'g'ridan-to'g'ri aloqasi bor, buni hozir to'xtalaman. Agar burada bir qancha elementlar bor-da, mana o'tgan yilning oxirida Toshkentda bir yig'ilish bo'ldi. O'zbekiston deputatlari, senatorlari taklif qilinib, Rossiya elchisi, elchixonasi bamisol hisobot so'ragandek bo'ldi. Ya'ni Yevropa ittifoqiga kirishlaring qanday bo'ladi? Sizlar buni qanday ko'rasizlar deb. Ya'ni bu ohista diplomatik bosim edi. Kirsalaring ham kirasizlar, kirmasalaring ham kirasizlar deb. Buni ikkita elchixona tashkil qildi. Birinchisi Rossiya elchixonasi, ikkinchisi Xitoy elchixonasi. Umuman Rossiya va Xitoy o'rtasida Markaziy Osiyo borasida to'laqonli geosiyosiy koordinatsiya, muvofiqlashuv bugungi kunda kuchayib boryapti. Mana Markaziy Osiyo davlatlari jumladan Turkmanistonda ham neytrallik bor edi. Mana Turkmanistonda ham yaqinda g'alaba paradi bo'ldi. 9 may bilan bog'liq. Ya'ni bugun Xitoy va Rossiyaning asosiy intilishi shundan iboratki, demak, Rossiya xohlaydi Markaziy Osiyoni to'laqonli o'zining geosiyosiy ta'siriga olishni
Va bu borada Xitoy markaziy ya'ni ki Rossiya Federatsiyasiga o'zining qo'lidan kelgancha yordamini berishdan manfaatdor. Nima uchun? Chunki Xitoyning asosiy xavotiri bu Uyg'ur Xinjiang separatizmi, mustaqilligi. Mana o'tgan yilning boshida, ya'ni yanvar oyida Mike Pompeo keldi va uning asosiy yagona xabari, ya'ni ki mesajı shundan iborat edi. Biz Xitoyga qarshi global koalitsiya tuzyapmiz. Iltimos, sizlar ham kiringlar. Sizlar eng muhim davlatlar bo'lishlaring kerak degan Markaziy Osiyo davlatlariga mujda yo'lladi. Lekin biz bilamiz, mana Markaziy Osiyo davlatlari endi Qozog'iston ancha ohistagina javob berdi, lekin O'zbekiston aytdiki, iltimos, bu ziddiyatlarga bizni aralashtirmang degan bir javob berdi. Endi O'zbekiston hokimiyati, yangi hukumat biladiki, O'zbekistonning fundamental manfaatlarida ikkita o'lcham bor. Birinchisi iqtisodiy, ikkinchisi geosiyosiy. Ya'ni geosiyosiy mustaqillik va iqtisodiy hamkorlik. Ya'ni Rossiya bilan hamkorlik qilishdan O'zbekiston nihoyatda manfaatdor. O'tgan davrda, ya'ni ki O'zbekistonning eng birinchi savdo, iqtisodiy va gumanitar hamkori bu Rossiya edi va bo'lib qolayapti. Keyingi 3 yilda to'g'ri, hozir Xitoy birinchi o'ringa chiqdi, savdo iqtisodiy o'sha tovar almashinuvida, ya'ni biz gaz sotamiz va ko'p texnika uskunalar sotib olamiz, lekin umuman olganda bizning aloqalarimiz keyingi asrda asosan Rossiya bilan bo'ldi va mana yangi ma'muriyat davrida iqtisodiy va mintaqalar o'rtasidagi hamkorligimiz nihoyatda kuchaydi. Lekin hokimiyat o'zining geosiyosiy mustaqilligini berib qo'yishni xohlamaydi. Lekin bosim borgan sari kuchayib boryapti deb o'ylayman. Moskva tarafidan, Rossiya Federatsiyasi tarafidan va Xitoy bu borada Rossiya bilan hamkorlik qilib, Markaziy Osiyoni Rossiyaning tasarrufiga berishga qarshi emas. Lekin Xitoyning asosiy mo'ljali bu Qozog'istonga kirib olish. Boyagi savolimga yana qaytaman. Navbatdagi qadam qanday bo'ladi? O'sha kuzatuvchilikdan to'laqonli a'zo darajasiga o'tadimi? Endi buni hozir men bashorat qila olmayman. Agarki imkoniyat bo'lsa, O'zbekiston hokimiyati bu Yevrosiyo ittifoqiga kirmaslikdan manfaatdor. Chunki ikki davlatlar o'rtasidagi iqtisodiy aloqalar o'zi shunda ham yaxshi, ikki davlat o'rtasidagi munosabatlar o'zi shunda ham yaxshi. Agar Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga kiradigan bo'lsa, bir tomondan Rossiyaga o'rnatilgan cheklovlar O'zbekistonga ham joriy qilinadi. Chunki biz bilamiz, Rossiya kredit ola olmaydi, Rossiyaga nisbatan sanksiyalar bor va boshqa savollar bor. Va ikkinchi tomondan O'zbekistonning boshqa davlatlar bilan hamkorligi, boshqa bir xalqaro institutlar bilan hamkorligi cheklanadi. Buni hokimiyat yaxshi tushunadi. Bu birinchi omil. Ikkinchi omil, O'zbekistonda o'tirgan monopolistlar tish tirnog'i bilan bu tashkilotga qarshi, ya'ni O'zbekistonning kirishiga qarshi. Chunki ularning yo'qotadigan konkret mablag'lari, pullari bor. Hokimiyat hamma tomondan o'ylab qaraganda bu tashkilotga kirishni istamaydi va imkoniyat bo'lsa imkon qadar orqaroqqa surishga harakat qiladi. Lekin bosimlar va vaziyat shuni taqozo qiladigan bo'lsa, O'zbekiston hokimiyati bu ratsional, ya'ni sharqona bir usuldagi hokimiyat, xuddi Qozog'iston, Belarusiyaga o'xshab, xo'p, hozir kiraveraylik, ichkaridan turib vaziyatni ya'niki vaziyatga qarab ish qilaveramiz degan yondashuv ham bo'lishi mumkin. Chunki Rossiyaning qo'lida ma'lum bir bosim omillari bo'lishi mumkin, biz bilgan va bilmagan. Shunday bir davlatki, davlatlarning ichki muammolarni qo'llash orqali shantaj qilish, bosim qilish qobiliyatini bir necha marta ko'rsatdi. Gruziyada ham, Ukrainada ham va bu postsovet hududidagi hamma davlatlarda shunday imkoniyat bor, jumladan O'zbekistonda ham. Xo'p, yana bir mavzu shu kunlarda 1 maydan beri juda ko'pchilikni o'ylantirayotgan savol. Sardoba bo'yicha aybdorlar to'liq jazolanadi degan fikringiz bormi, yo'qmi? Bu voqea Shavkat Mirziyoyev 3 yildan beri to'plagan obro'sini yuvib ketdi, deyish mumkin-da. Judayam xuddi shunday, bu fikringizga qo'shilaman. Ya'niki endi dunyo agar e'tibor bersak, hattoki mo'tadil avtoritar davlatlarda ham, ayniqsa demokratik liberal davlatlarda prezident va premyer ministrlarning reytinglari bor. Har oyda, haftasiga, kuniga u o'lchanib, kuzatib boriladi. Va davlat rahbarlarining reytingi davlat oldiga qo'ygan vazifalarni amalga oshirish uchun juda ham muhim bo'lgan bir instrument hisoblanadi. Ya'ni jamiyat qanchalik hokimiyatga quloq solyapti, uni hurmat qilyapti, aytganini qilyapti yoki teskarisi degan savol prezident, premyer ministrlarning reytingi bilan to'g'ridan to'g'ri bog'liq.
Endi mana shu Sardoba voqeasi prezident Mirziyoyevning reytingiga salbiy ta'sir qilganligini hamma yaxshi biladi, hamma kuzatib turibdi. O'ylaymanki, bu yerda ma'lum bir ziddiyat bor. Ya'ni bir tomondan O'zbekistondagi ijtimoiy barqarorlikni saqlash, ikkinchi tomondan siyosiy elitadagi barqarorlikni saqlash. Mana shu o'rtasida shu paytgacha prezident muvozanat saqlashga harakat qilib keldi. Lekin bugungi kunda, keyingi davrda mana shu ziddiyat anchagina kengayyapti, kuchayyapti. Nima uchun? Bu faqatgina o'sha Sardoba emas, masalan o'sha jurnalistlar bilan bog'liq mana keyingi paytda bir qancha jurnalistlar ishdan bo'shadi, boshqa bo'ldi va bu u yoki bu davlat mulozimining dunyoqarashi yoki uning shu paytgacha shakllangan reputatsiyasi bilan bog'liq. Endi bilasizmi, Shavkat Mirziyoyev balki bundan keyin ham ijtimoiy barqarorlik va siyosiy elita o'rtasidagi barqarorlikni muvozanatda ushlashga harakat qilishi mumkin, lekin yoki u tomonga yoki bu tomonga biroz og'ishishiga to'g'ri keladi aslida. O'ylaymanki, ma'lum bir ma'noda aybdorlar jazolanadi, lekin Shavkat Mirziyoyev agar e'tibor bersak, 3 yil, keyingi 3 yil davomida bir qancha inqirozlar bo'ldi. Mana Kun.uz jurnalistlariga bosimda inqiroz bo'ldi, o'sha so'z erkinligiga nisbatan bosim sifatida, yoki bir mana Farg'ona viloyatida yoki boshqa bir viloyatlarda va har safar ichki mexanizmlar orqali amaldorlarni tartibga chaqirdi, lekin boshlangan islohotlar siyosatini sekinlashtirmadi, to'xtattirmadi. O'ylaymanki, mana shu yerda ham, mana bu masalada ham shunga o'xshagan bir muvozanat izlanishi mumkin. Lekin Shavkat Mirziyoyev, ya'niki prezident o'zining reputatsiyasi, o'zining o'sha nima reytingini yuqoriroq ushlab turish uchun ijtimoiy barqarorlikka ko'proq yon bosishi maqsadga muvofiq bo'ladi deb o'ylayman. Ha, yaxshi. Keling, endi suhbatimiz boshida tilga olganimiz voqea, ertaga 13 may Andijon fojiasiga 15 yil to'lyapti. 15 yildan beri bu masalada bir qarashlaringiz o'zgardimi? O'z umuman nimani o'ylayapsiz shu sana arafasida? Endi Andijon voqealari O'zbekiston xalqi va davlatchiligi tarixidagi eng katta fojia va bu fojia O'zbekistonni bir qancha nuqtalar orqali orqaga chekinishga majbur qildi. O'zbekiston mintaqadagi liderlik maqomini yoki da'vogarlik maqomini yo'qotdi. O'zbekistondagi demokratik fuqarolik jamiyati shakllanish jarayonlari to'laqonli uzildi. O'zbekistondan juda ham ko'plab faollar chiqib ketishga majbur bo'ldi va umuman O'zbekistonning global reputatsiyasiga Andijon voqeasi juda ham katta salbiy ta'sir qildi va eng asosiysi, bu juda ham ko'plab oilalar va shaxslarning hayotidagi eng dahshatli bir voqea, fojia bo'ldi deyish mumkin. Shunga o'xshash voqealar, shunga o'xshash fojialar takrorlanmaydi degan bir his bormi sizda? Endi bilasizmi, O'zbekiston jamiyatida ijtimoiy aytaylik noroziliklar yoki ijtimoiy bo'hronlar bo'lishi bu normal, har bir jamiyatda bu normal hisoblanadi. Lekin hokimiyat o'zgardi va o'ylaymanki, hokimiyat birinchi ma'muriyatning qilgan xatolarini takrorlamaydi. Sababi bir qancha, ya'ni biz hozir kuzatyapmiz, mana yangi ma'muriyat Shavkat Mirziyoyev hokimiyatga kelganiga 3,5 yildan oshdi va O'zbekistonda repressiv mashina to'xtatildi. Ommaviy qamashlar, qamoqlardan o'liklar chiqishi va shunga o'xshagan holatlar mutlaq mavjud emas. Bu yaxshi xabar. O'zbekistonda asta-sekinlik bilan so'z erkinligi shakllanib boshladi va demakki, xulosa qilish mumkin, yangi hokimiyat O'zbekistonning birinchi ma'muriyat qilgan xatolarni juda ham yaxshi anglaydi va ularni takrorlamaslik uchun chora-tadbirlar ko'ryapti. Demak, birinchi, ya'ni Andijon voqeasidagi asosiy xato xalqning ko'chaga chiqishi emas, hokimiyat tomonidan ko'chaga chiqqan xalqni aytaylik o'sha otilishi edi va yangi hokimiyat bunday xato qilmasligini men o'ylaymanki, bu aniq narsa. Ya'ni men umid qilaman va ishonaman, yangi hokimiyat bunday qilmaydi. Tamam. Fransiyadan Kamoliddin Rabbimov edi. Rahmat sizga. Rahmat aka, sog'lomat bo'ling. Sağ ol. Rahmat aka, sog'lomat bo'ling. Sağ ol. Rahmat aka, sog'lomat Sağ ol. bo'ling.